Ming aka ishlankani burchagini Cho'chima, bizani oila san'atkorlar oilasi. Shunaqa pullatib yuramiz-da. Chidolmadim bevafoning makriga man. Adajon urishmaylar. Ladan oldingiz o'zi ham. Ertaga oshim borda shunga tayyorgarlik. Nima baqiraveradi bular? Zebo pul so'rovmi deb ukam yig'ib qo'ygan ekan. To'yda terganmisizlar buni soch bo'lib yotibdi. Avamda loy bo'lib yotgani ham bor, yomg'irda terganda. Qarab ola, mana tepadan bunday sotganda iloji bo'lsa havodan teryapti. Havo Nima qilishyapti? Ukam Plisosbek bilan to'yda pul terish mashqini bajarishyapti. Oyi puli jinniroq ekan. Я экспонат, ты мой фанат. Бриллиант на 1000 карат. Kelin kecha to'yda shunaqa o'ynaganlar ko'p pul topdi-da, shunga mashq qilayotgandim. Kelin qarang she'r yozdim. Ashnaqa de, ashnaqa hozirgi bolalar mashnaqa. Qarang. Zo'r oyijon, lekin nimaga hamma yoq soch bo'lib yotibdi? To'yma to'y yurib sochim to'kilib ketdi-da. Voy oyijon, trichap shampullarni ishlatsangiz bo'ladi-yu, har xil sochlarga tushadiganlar bor. Masalan, siz mashinasini ishlating, soch to'kilishiga qarshi. Bunisini ishlatsangiz, sochingizni o'stira olmayotganlar uchun vashi zo'r. Eng zo'ri bu shampullar sulfatsiz. Как раз man bop ekan-da. Bozorga borsam soch to'kilishiga qarshi deb beradi, vochim foyda qilmaydi. Dadasi ana doirachiga ko'p pul berib olyapmiz. maqsekin ha. Nima menga bunaqa pulga qaragandek qarayapsizlar? Boshidan tangalar, sochlari sho'g'ir. Adajon gitaristga nech pul beryapsiz? 200. Ertadan chaqirmang, o'zim chalaman. Yor aytsa yangalar, yurak yondi.